Aniq ishontirib ayta olaman, bunaqa keng assortimentdagi hamda qulay narxdagi Taftin mahsulotlari hech qayerda yo'q. Assortimentni ko'rishinglar mumkin kattaligini, xohlagan turinglardagi mahsulot, ya'ni O'zbekiston bo'ylab nechta zavod bo'lsa, hammasini Taftin mahsulotlari mavjud. Kimga necha o'lchamda kerak bo'lsa, bemalol aloqaga chiqaverasizlar. Misol qilib aytaylik, sizni гостиница ngiz bor, 3 qavatli bo'ladi hamda 3 qavatga 3 xil mahsulot solmoqchisiz va qaysidir do'konga borsangiz, u do'konda faqat bitta zavodni mahsuloti bo'ladi. A bizada esa xohlagan turinglardagi Taftin mahsuloti mavjud. Narxlariga keladigan bo'lsak, narxlari zavod beradigan narxdan-da arzon. Aniq ishontirib ayta olamiz, xohlagan turinglardagi mahsulotni xohlagan joylardan qiziqib kelasizlar. Chinobod gilam bozoridan undan anchagina arzon narxda xarid qilasizlar. Ushbu aytib o'tgan barcha shart-sharoitlarimiz Chinobod gilam bozori Mega Makon gilam tarmoqlarining yangi ochilgan Taftin gilam bazasida bo'ladi.